Bering savolni. Savollarim shundan iboratki, nima edi bu? Гидрострелка. Гидрострелка ni. Гидрораспределительный узел deb aytiladi. Bu to'g'rilab aytilganda гидрострелка ham unda o'zi. Ina. Ha, гидрострелка, ha. Гидрострелка deb aytiladi. Ina bu гидрораспределительный узел bu. To'g'rilab aytsak. Lekin hammasi bu hozir shunday компактный bo'lib ishlab chiqaradigan bo'ldilar. Buni endi hozir aytdingizku, гидрострелка funksiyalari, buni afzallik taraflarini aytib o'tsangiz. Bizani o'zimiz uyimizda. Tomonlari, boshda bu obyektga kelgan vaqtda bir problemalarga duch keldim. Котёл qo'yib bo'lmas edi bu yerga. Chunki masalan, bu yerga bir yerlarga котёл ossak, котёл ni mo'risi odam подвал ga kirib chiqadigan yerda oyoqini tegib yuradi. Chiqib bu yerda zina bor. Pastga tushadigan yer. Котёл отдельно qo'yildi. Котёл turibdi, как kvartiralarda кухня da turibdi. Шикарный, ya'ni ichida. Котёл dan biza trassa olib keldik. Подача bilan обратка ni. Котельный xonaga tushirdik. Endi котёл ko'p bu yerda ko'p точка li, общий точка, yuqorida 7 batareya, pastda 7 batareya, плюс теплый пол. Endi shu narsalar bo'lgani uchun котёл отдельный o'zini hayoti bilan yashashi kerak. Котёл ansat, arqayin, без никакой нагрузки, где-то batareya diqildi. Ha, ham bu yerda лучевой система tashalgan. Shu butun uyda лучевой система. Radiatorlar ham лучевой da, теплый пол, как обычный теплый пол. Bu yerda лучевой система bo'lgani uchun bu лучевой система eng hozirgi zamonda eng jonli tarqalgan, eng nima dedilar, endi biladiganlar biladi лучевой система ni afzalligini, yaxshiligini biladigan odamlar bor. Ular ko'pincha лучевой система qo'ydiradi. Bilmaydiganlar hali shu polipropilen, shu nada hali shu Ketma ket ko'tarib yuribdi. Ava, hali shu nada qo'ydirib yuribdilar. Endi kimni nasi sharoitiga qarab ish tutadi. Lekin bu yer dim yaxshi, dim zo'r, dim sifatli narsalar qo'yilgan. Bu joy sotiladigan joy emas. Klient o'zi yashayjak, odamni o'zi yashayjak. То есть o'zi uchun qo'yilgan. Bu ko'z bo'yamachilik uchun emas. Гидрострелка ni afzali, котёл qaynagan suvni, qaynab turgan suvni 80 gradusni ina shu стрелка ga olib keladi. Ina insho'ra olib keladi. Insho'ra. Котёл bu yerga olib kelib turib, yana обратный обратка aralashib, inshurdan обратка ketadi. Котёл a nima desam, котёл a buzdin suv bormaydi. Issiq suv bilan sovuq suv aralashib boradi. То есть гидрострелка котёл ni berib turganni где-то bir 50 foizini гидрострелка o'zine oladi. Qolgan 50 foiz yana ham котёл ga qaytib boradi. Bu shu narsa uchun aytilgan, чтобы yana trubalar ko'rsanib turibdi, iri 32 lik truba borgan. То есть bu yerda radiator yo'q, hech narsa yo'q. 32 truba bilan keladi, 32 truba bilan qaytadi. Котёл arqayin ishlaydi. O'zini котёл lar qo'yilgan задача ni beradi. Котёл ni задача si shu гидрострелка ni qizdirish. Bo'lgani. Котёл ni umri uzoq bo'ladi. Masalan, avval котёл lar na bo'yicha, nima deydi, reglament bo'yicha bir 5 yil ishlaydi yoki 10 yil deb ishlaydi. Yana bir 10 yil qo'shsangiz bo'ladi bu котёл ga. Chunki котёл endi bo'lishi mumkin какие-то bir поломка lar, bir narsa bir полный незначительный. То есть bu narsani bartaraf etib turib, yana ham ishlattirsa bo'ladi. Konkret buzilmaydi. Как hozir ham oqib yotgan котёл lar bor, котёл ni ichida расширительный baklar ketgan, mikrosxemasi ketgan, котёл umuman yaroqsiz darajada turgan, uni ne bo'lmaydi. Просто bir o'z vaqtida bir 3 yilda bir marta kichkina bir nima deydilar uni, сервисный bir обслуживание aytilsa bo'ldi. Котёл da uning ne qiyinchilik котёл ko'rmaydi, нагрузка ko'rmaydi. Inshora keladi, inshoradan qaytadi. Endi гидрострелка ni разделительный tomonlarini aytib beraman. Разделительный tomonlari тоже eng самый bu eng miyasi. Отопления ni eng miyasi deb aytiladi. Masalan, разделительный tomoni biza batareyalarni qo'yamiz, taqamiz, теплый пол ni taqamiz. Masalan, batareya birinchi этаж, batareya ikkinchi этаж, boylerni taqamiz. Endi shu гидрострелка dagi гребенка taqilgan hamma nima deb aytaman, ban tomonlar endi потребитель deb aytiladi, iste'molchi. Iste'molchilar, foydalanuvchilar. Bular hammasi iste'molchi. Bu как nima desam, кормящий, bu beradigan, bular hammasi iste'molchi. Iste'molchilar har xil bo'lishi mumkin, appetitlari har xil bo'lishi mumkin, oshqozonlari har xil bo'lishi mumkin. Masalan, birinchi этаж ni batareyalari, yo'q, bu ikkinchi этаж ni batareya, bu birinchi, bu ikkinchi этаж ni batareya, iste'molchilar. Bu yerda ikkinchi этаж bo'lgani uchun biza комбинированный aytilmadi. Ikkinchi этаж u hamisha endi hamma biladi, birinchi этаж orqali qizadi, по-любому issi bo'ladi, pastdan issi keladi. То есть уже birinchi этаж u как подушка безопасности deng, u sovuqdan, sovuq o'zi hamisha pastdan keladi. Birinchi этаж ikkinchi этаж ni sovuqdan kesib turgan bo'ladi. Shunga birinchi этаж da faqat radiatorlar, лучевой sistemada datchik qo'yilgan. Biza yine погружной датчик orqali biza birinchi, ikkinchi этаж ni регулировка etamiz. Masalan, котёл ni задача si shu гидрострелка ni 80 gradusga qizdirish. Котёл ga bergan vazifa shu: гидрострелка 80, гидрострелка 80. Bu yandan arena 80 o'tmaydi. Biza parametr beramiz. Masalan, yine 50 gradusga qo'yamiz ikkinchi этаж ni. Bizlarga 50 gradus yetadi. Oqshom mana pishib oldingiz, 50 gradus pishirgi deng. Pishiradigan. Hovur beradi batareyalar. Hovur beradi. Alyumin batareyalar yaxshi batareyalardan qo'yilgan. Kobralardan zo'ridan qo'yilgan. Hovur beradi. Dum jonli hovur beradi. 50 gradusga qo'ydik. Biza bu yerda 80 berib turibmiz. Котёл задача da 80, biza 50 ni berdik. 50 ga borgandan keyin sirkulyatsiya to'xtaydi. То есть, masalan, ina shu krantni ilgandan bo'lamiz. Odam yo'q bu yerda. Bu o'zi o'zini boshqarib turadi. 50 gradusga borgandan keyin shu yerda qaytib keladi. 50 gradus qaytib keladi. Bizani datchikimiz qizgandan keyin nasosni o'chiradi. Nasosni o'chirdi degani, bu krantni ildi degani. Ikkinchi этаж ga bormaydi hech narsa. Nasos dam oladi. Dam oladi degani все, полный o'chdi, ekranlari o'chdi, nol, o'chib qoldi. Bu yoqda elektr energiyasi sarflanmaydi. Havo просто так elektr energiyasi bu и так ham ozgina yeydi. Ozgina yeydi, havo. Undan ham oz ishlatiladigan bo'ladida. Masalan, qachon bu taqiladi bu? Noyabrda diqqatsizlardan mayda olasizlar buni, ko'parasizlar. Endi tasavvur etinglar, noyabrdan mayda agar bunday datchiklar yo'q bo'lsa, bunday uni контроль etadigan narsa yo'q bo'lsa, aylanib yotaveradi. Gazni ham yeydi, tokni ham yeydi. Bu hamma narsani me'yorda aytib beradigan narsa, короче, shu узел, shu гидроузел. O'zi, ha. Bu гидроузел ni o'zi tayyorlari bor. Do'konda sotiladi 3,5 million, где-то 4 million shu turishi. Bizlarga dim arzona tushdi. Nechun deganda bu ручной сборка. O'zlarimiz сборка etdik. Buni tayyorlari bor. Endi kim narsana qarab, sharoitlarına qarab turib oladi bu narsani. Bizlarga dim arzon tushdi. Bizlar nechun deganda o'zlarimiz yig'nadik. O'zimiz ham yaxshisidan qo'ydik. O, ya ham yaxshi narsalardan yana латунный, hamma nalari, qismlari латунный dan qo'yilgan. Umri uzoq narsadan qo'yilgan. Bunda yana теплый пол. Теплый пол ga biza погружной degan narsa qo'ymaymiz. Sababi hozir трехходовой клапан degan narsa chiqqan. Yana bu трехходовой клапан. Bu трехходовой клапан dan endi qo'yib biladiganlar bor, qo'yib bilmaydiganlar bor. Yana hozir tushuntiraman, ishlatib qo'yiladi, nechun novga kerak bu, buni afzali novda, novini utadi, novini utizadi. Utizadigan yeri yo'q buni, utadigan yeri ko'p. Yana biza теплый пола bunda yana o'zini bu o'zini gradusi bor. Shu yerda gradus beramiz. Shu gradusni biza shu yerda kontrol etamiz. Bizlara batareyalara 50, lekin теплый пола 50 kerakmaydi. Теплый пола eng потолок i 40. 40. Eng потолок, eng maksimum 40. 40 ham kuchli ko'proq bo'ladi. 40 ham endi kime qap. Chunki теплый пол, tasavvur etinglar, bu shuni yoyilgan, shuni shlonka narsa, u batareyadan ham kuchli bo'lib issi beradi. Oyoq tellaringizdan ho'l shuni issi ko'taradi. Теплый пол 40 dan ziyod etsa o'tirib bo'lmaydi u darajada. Biz 40 etamiz. Bu jo'ramiz 80 berib turibdi котёл. Biz bu yerga 40 ni qo'yamiz. Nasos ishlab turaveradi. Bu nasoslarga qaraganda bu nasos 2 barobar kam tok yeydi. 2 barobar. Masalan, mana bu lampochkamiz 9 o'xshaydi bu, ha? 9. Endi tasavvur etinglar, shu 9 18 watt yeydi nasos bu. 2 Lampochkani elektr energiyasini yeydi. Elektr energiyasini yeydi soatına. Endi nasos yonib turibdi, ishlab turibdi. Частотный nasos bu ham. Inshordan keldi. Biza 80 ni berib qo'yibmiz. Inshordan keldi. Уже 80 emas. Endi tasavvur etinglar, 80 ni bera keladi. Bu jo'ramiz ham bera suv yuborib turib, bu yerda aralashadi, qaralashadi. Ну, где-то bir 60 bor bu yerda. Котёл imiz 80 yuborib turibdi. Shu узел ga giradi. Примерно 60 girdi. To'g'rimi? Shu qaynagan yerinden, yana shu issi подача dan 60 girdi. Men bu yerda где-то bir 35 35 36, 36 berib 40, qo'ysiz. 40 40 berib grubi 40. qo'yibman. Ha. Bu 40 dan arana o'tirizmaydi. Bu do'stimiz qaytib kelgan теплый пол ni qaytib kelgan liniyasidan обратка ni ham oladi. Yine o'zi rasmda ko'rsatib turibdi. Ham sovuq suvni ham aralashtirib, qaralashtirib, yana yuboradi, yetadi. To kollektordan men задача berib qo'yibman. Inshorda bunga undan arana undan ko'p o'tkazib bilmaydi. Chunki biza bu yerda unga vazifa berib qo'yibmiz. 40. Всё. 40 dan arana o'tkazolmaydi u. Balandni o'tkazolmaydi. 50, masalan, bu yerda 60 kelib turibdi. 40, всё. 40 dan arana o'tkazib 40 geldimi, всё, toppa iladi. Ina bu как будто ina shu krantni ilgandek bo'ladi. Shu iladi. O'tirmaydi oraya. Faqat toki o'zini nasini aylantirib boshlaydi bu. Теплый пол ni o'zini sistemasini aylantirib boshlaydi. Inshorni ilgan bo'ladi уже 40 ga kelgan bo'lsa, iladi bu tomonni. Всё. Iladi bu yoqni. Bu yoqdan ikki keltirmaydi, bu yoqni 40 bilan turaveradi. O'zini nasini aylantiraveraди. Sovib boshladimi ber? Ha, уже Ber sovib boshladimi, tars etib ochadidan inshordan yana oladi. Ha. Bu yoqni beklaydi. Bu yoqni beklaydi, Bu yoqni oladi. Bu yoqni Yana oladi. berib boshlaydi. Ha. Shunday narsa bu. Zo'r narsa keldi. Трехходовой клапан. Bu теплый пол uchun. Теплый пол uchun. Buni не только теплый пол uchun, buni ne ham qo'ysa bo'lar edi radiatorlarga. Lekin radiatorlarga qo'ysak, уже иммунный funksiya bo'lmaydi. Nasos o'chmaydi. Nasos o'chmaydi unda. Yine 1, 2, 3 bu nasoslar ne orqali ishlaydi? Bir dana единственный nasos теплый пол uchun. И то bu yoqdan нагрузка уже kamaygandan keyin, то есть нагрузка bo'lib turgan vaqtida bu bu yoqdan tortishi kerak. Нагрузка kamaygandan keyin bu циркуляционный nasos как бы yarim холостой ga tushgan bo'ladi. Уже 18 emas, уже может быть даже bir lampochkani pulini Yarısini, yeb yarısini. Ha. Chunki bu частотный. Частотный degan narsa yana частотный. Частотный. Bu ham частотный. Challi ko'p xaridorlar paydo bo'lsa, shunga qarab turib ish tutadi. Bu do'stimiz ham тоже частотный. Частотный. Ha. Bu ham частотный. Ya bu neler aytıldı. Bundan yana boylerniki. Bu yerda обыкновенный, простой циркуляционный nasos qo'yilgan, частотный emas. Bu nasos, bunga nasos никакой нагрузка yo'q. Bu nasosa hech bir og'irlik yo'q. Bu nasos faqat только mana nasini spiralini olib boradi suvni, yana beri olib keladi. Olib keladi. Ava, olib keladi. Bu nasosni ham umri uzoq bo'ladi, ko'p vaqt ishlaydi, chunki без нагрузка ishlaydi. Hech bir нагрузка si yo'q. Защитный сетка turibdi. Ina сетка larni ham aytib bering. Ina bu защитный сетка lar hammasi. Shu сетка lar nasosdan oldin qo'yiladi. Chunki nasos tortadi, nasos tortgandan keyin мусор tortishi mumkin. Сетка ni ichidan мусор qoladi. И сетка ni ochish, tozalash hech bir qiyin yeri yo'q. Даже ayol kishi ham aytib biladi. Endi qo'limdan keladigan bo'lsa, xotin kishi ham aytib biladi bu narsani. Aytadigan narsasi. Krantni ildi, krantni ildi. Shu yerda yana ozginagina suv qoldi. Kasami bir Kasamini, bir narsaga qo'yib turib ochib, yarim kasa suv to'kilsa to'kilar inshordan inshordan. Все, yana kran ilindi. Qolgan suv sistemada qoladi. Давление 1,5 atmosfer sistemani ichida turadi shu. Turadi. Bosim. Ochib, yuvib, tozalab, yana ham joyina tiqib turib, yana ham ishlattirsa bo'ladi. Gap yo'q. Olinish ham osonat. Agar bu bunga bir какой-то bir gap bo'lgan bo'lsa, buni запчасть lari xirrik, любой do'konlarda bor, buni ichida крыльчатка lari. Любой do'konda bor. Yechiladi, yana bu ilinadi, даже katta sovuq momentdan aytsa bo'ladi, какой-то bir shu uchun bu hamma narsa mobilniy etilgan, osonat yechiladi. Yechimi osonat, remont etiladigan osonat etib uzatilgan bu narsa. Bunning грубый пайка yo'q bu yerda, то есть грубый deganim насмерть etib qoldirib, ya'ni как сварщик lar сварка lab tashlaydi, uni olib bo'lmaydi. Uning narsa yo'q. Hamma narsa yechiladi bu yerda. Hamma narsa olinadi, tozalanadi. Yana bunday слив qo'yilgan. Masalan, yozda suv kerakmidi? Yozda suv kerakmidi emas. Yozda masalan buni bir profilaktika etacakman dedi klient. Hamma kraniklar ilinadi, suv qoladi bu yoqda, 1,5 atmosfer sistemada qolib ketadi. Hamma kraniklar ilinadi, hammasi. Ansatgina bular yana o'zi американка degan narsalar turibdi. Ansatgina yechiladi, ansatgina yechiladi. Полный, yana bu ham американка da. Endi shu narsa yechilib turib, ko'chaga chiqarib, yuvib, yuvib, chayib, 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 yana ham joyiga qo'ysa bo'ladi. Endi bunda yana suv to'kadigan yer ham bor yana. Buni ichidan, masalan, suv. Ansatgina. Osongina ekan. Hamma narsa shunday mobilniy etib uzatilgan. Buni yangi qotib qoldi, qotib yotibdi degan narsa yo'q, chunki hamma narsa лён bilan o'ralib, лён a смазка urilgan, графитовый смазка, резьба si yengil, osonat ochilish uchun urilgan hamma narsa. Bunda fum degan narsa yo'q. Fum degan narsa nima desam, u искусственный, лён bu tabiiy narsa. Даже suv kelsa ham chishadi. Все. Bu tomoni резьба larni orasina suv o'tkazmaydi. Chishgan sari. Лён ishini Лён, ava, soch. Soch degan, ya'ni Tabiiy narsa. Tabiiy narsa. Tabiiy narsa. Ha, tabiiy narsa. И buni ham aytib o'tding, ina bu. Masalan, hozir nasosni aytdingiz-ku, бойлер bor turgan. И bu buncha задача bersak nechik bo'ladi? Ha, ina бойлер. Bu nasos бойлер uchun qo'yilgan arzon nasos. Бойлер imiz hech qachon 80 gradusga qo'yish mumkin emas. Gapning qisqasi. Nechun deganda, agar challi ko'p бойлер ni ichida yana qaynatsangiz endi tasavvur etinglar, yana bu aylanib turgan змейка si, змейка deb aytiladi, нержавейка, u ichon tomondan qaynagan, qizib turgan suv unga bizani hak xlorimiz yopishib boshlaydi. Challi issiq bo'lsa. Keyin buni ichida накипь, нагар paydo bo'ladi. Challi temperaturani past gradusda ishlattirsangizlar, 50 gradusdan odam pishadi. 50 gradus suvda odam pishadi. 50 gradus issiq suvda, 50 gradus issiqlik suvda посуда yuvsa bo'ladi, moyi ketadi. Yuvinsa bo'ladi aralashtirib. 50 gradus. Men o'ylaymanki, 50 gradus нормальный bu ne uchun? Iste'mol uchun. Iste'mol uchun. Yaxshi 60 etsin. Но, не дай бог peri qaynatib, кипятить etib, ya'ni ichini bu мусор inlab boshlaydi. Shuning uchun bizaning bu yerda yana shu datchikda 50 gradus qo'yamiz. Bizani nasosimiz buni ichine. Suv berib boshlaydi, aylantirib. Круговой змейка dan. Ya'ni 160 litr suvni qizdirib boshlaydi. Qachonki bizni nani ichida suv qizgandan keyin inshurda o'zi ko'rsatadi. 50 gradusni ko'rsatadi. 50 gradusga borgandan keyin ina bu narsa bilan ina bu ikkisi Bir xil. Birga bir xil Bir bir xil. Parada ishlaydi. Bir parada ishlaydi. 50 gradusga borgandan keyin bu datchikimiz sirkulyatsiya nasosini o'chiradi. O'chirdi degani buni ichida shu nani ildi. Buni ichida issiq qaynar suv поступление to'xtatildi. Qachon bu ishga tushadi? Qachonki bu yerda расход paydo bo'ladi. Ванны, кухни bundan расход suvni olib boshlagandan keyin bizani datchikimiz shu tushib boshlagandan keyin datchik buni ishga tushiradi. Buni. Buni nasosni ishga tushiradi. Nasosni ishga tushirgandan keyin yana buni ichiga qaynar suv kirgizib boshlaydi. Bunchalik ko'p dam olsa, bulanchalik ko'p dam olsa, bizani kotelimiz ham shunchalik dam oladi. Bu nima uchun qo'yilgan? Чтобы котел o'zini vazifasini bera 80 gradusni yuvarib, men o'zimni vazifamni bajardim, bo'ldi. Meni yonima yana shu men 80 yuvardim, meni yonima yana 80 qaytib turibdi. То есть sizlar qabul etmay turibsizlar deydi. Котел dam oladi. Dam oladi. Ishlamay turadi. Rejim ishlamaydi. Ishlamaydi. Gaz yemaydi de. Gaz yemaydi, tok yemaydi. Tok yemaydi. Ha. Котел dam olib ожидания da turadi. Qachonki inshora bergan 80 gradus, shu потребитель lar, masalan, bu ham datchikda turibdi, bu ham datchikda, qachon bular qachon bu ham sovib, bu yerga уже buzli suv qaytib kelib boshlagandan keyin, qachon bu netgandan keyin котел ga komanda beriladi. Kotelni datchikina komanda beriladi. Котел sezadi. Ha, bu yoqlar sovudi. Men bergan 80 gradusim уже sovudi. Котел yana ham ishga tushadi. Котел yana ham beradi bu yerga 80 ni. Shuni sikl davom etaveradi. Bu экономичный variant. Эконом xili variant. Ha, to'g'ri. Vajlar qimmat, sifatli narsalar. Qimmat narsa, lekin uni bir olasizlar. То есть sifatli narsani bir olib, bir qo'yasizlar, gazda эконом etasizlar. Gaz ham hozir arzon emas. Ko'p men shunday ko'p uylarni ko'rganman. Oyina 3-3,5 million so'm pul to'laydilar gaz uchun. Endi tasavvur eting. Bir kun yashamaysizlar-ku, bir yil yashamaysizlar-ku, bir qish ko'rmaysizlar-ku. Umr qoladi, to'g'rimi? Hmm. Har oy 3,5 million, 3 million. Yine inson. Endi buni bo'laklab tashlanglar endi. Pula bo'laklab tashlanglar. Ну, necha примерно bir 2 qishning ichida buni narsa qaytadi. Puli qaytadi. Ikki Puli qaytadi. 2 qishning ichida bu narsani puli qaytadi. Qolganini umrini yarmi ishlab berib turaveradi bu. Nechun deganda narsalar sifatli. Masalan, yana sifatli narsa qo'ysangizlar, joyim sotish ham ongsat bo'ladi, то есть aytgan pulingga sotasan. Yine aytgan pulingga sotasan, aytgan pulingga berasan. Bu narsalarni даже do'konga qaytarib, masalan, yoki bu ikkilamchi aytib sotsangizlar ham тоже utasizlar. Chunki tufta narsa emas. Bu sifatli narsa, yaxshi narsa. Boyler ham shu. Yomon boyler olinsa, uni tufta boyler olinsa, u hech qachon sutkalab suvni narsani temperaturasini tutib berib bilolmaydi. Yaxshi narsa, yaxshi pul ne netadi, uni. Pul talab etadi. Oldingmi qoldi. Tufta narsani olding, bir oy ishlattirding, yana ham shuni olasan, buni puli chiqadi. Ham desam buni remont etib bo'ladi, aytadingiz. Ha, bularni remont ham etib bo'ladi, buni ham remont etib bo'ladi. Ha. Remont etib bo'lmaydiganlari bor. Masalan, без planingiz, без tozalab bo'lmaydigan, ular одноразовый ular. Одноразовый. Lekin puli bu bilan тоже shunga qarab turib ish tutiladi-da. Masalan, men bular ham yana многоразовый. Bularni одноразовый lari bor. Buni hozir- Bularni boltlari bor. Boltlarni Boltlari. yozdirding, ichindagi membranani almashtirding, yana ham yetaveradi bu. Yana ishlayveradi qancha. Итальянский narsa bu. Bu ham итальянский narsa. Yana ochilaveradi. Buni ochilmaydigan xillari bor. Lekin puli arzonroq. Tushundim. Buni hozir. Buni sovuq suvnikini aytib o'tdingiz, buni ham aytib o'ting, issiq suvni расширительный bakini. Bu расширительный bak. Расширительный bak, ha. Butun sistemada, yine butun sistemani olmaymiz. Nima desam, котёл 45 kilovatlik, 450 kvadrat metr joyni qizdiradigan котёл. Котёл 45 kilovatlik котёл, мощный котёл. Uni ichida 15 litrlik расширительный bak turibdi. 15 degani 150 litr suvga mo'ljallangan. 150 litr suvga mo'ljallangan. 150 litr degani 10 dona batareya degani. 10 dona batareya. 180 batareya degani. U uni ichindagi narsa. Nima deydi? Hajmi. 32lik trubadan bu yerda 48 metrdan ziyod. Yo'q, hali buni shuni o'zida 48 metr. Bu yandan challi, tasavvur etinglar, challi suv bor bu yerda. Suvni hajmi ko'payadi qizigan sayin. Masalan, 10 litrlik suvingiz, ну, где-то bir 15 litr bo'lishi mumkin. 10 litr suvingiz yoki 11 litrmi, shuni bir 1% emas, 10%, объем dan 10% deb hisoblanadi. Ina bu bizada 24 litr bu. Ava. 24, 240 litr suv. 240 litr suvni hajmini 10 foizi, 240 litr suv qaynaydi. Yani shu butun ikki etajli uyda теплый пол lar, nima deydi buni? Uf, boyler, теплый пол, radiatorlar hammasi bo'lib turib 240 litr suv. 240 litr suvga qarab turib biza bu yerga 24 litrlik расширительный bak. Hajmidan 10%, hajmidan 10%. Hajmidan 10%. Расширительный bak nima uchun qo'yiladi? Nima uchun qo'yiladi? Tasavvur etinglar, biza bu yerga 1,5 atmosfera давление beramiz. Sovuq holida 1,5. Запуск da 1,5 beramiz. Suv qizgan sayin, котёл lar ishlagan sayin, suv qizgan sayin давление oshadi. Suv shishadi. Suv shishgandan keyin suv bir yere to'planib yig'nalishi kerak, давление. Suv shishgandan keyin bosim paydo bo'ladi. 1,5 etib qo'ygan bo'lsak, bu уже salkam 2,5, 3ga borayotgan bo'ladi. Agar bu bo'lmasa. Shuning uchun bu вообще gidroakkumulyator, agar to'g'rilab aytganda, bu akkumulyator. Gidroakkumulyator аккумулировать etadi suvni. Suvni hajmi qizgan sayin suv qizgan sayin ko'payadi hajmi. Masalan, choynikda suv qaynagandan keyin qaynab turib, choynikning ichida suv chiqib ketajak bo'ladi-ku nadan, jumrikdan. Tasavvur etinglar, вам точно shunday ahvol, lekin bakli sistemada bosim paydo bo'ladi. Endi shu bosimni o'zine Qabul qiladi. Qabul qiladi. Tortib oladi. Tortib oladi. Issiq qaynagan vaqtida ichida membrana bor, kamera bor. Uni ichine suv kirib boshladi. Suvni mana fizический nada aytgan vaqti suvni bosib bo'lmaydi. Suvni bosib bo'lmaydi. Suvni parchalab bo'ladi. Suvni yo'q, parchalab emas, suvni bosib bo'lmaydi. Havoni, suvni qisib bo'lmaydi. Havoni qissa bo'ladi. Shuning uchun bu yerda 1,5 atmosfera давление bo'ladi. Do'konda turgan vaqtida, toza sotib olingan vaqtida ichida давление bo'ladi. Yine hozir men qo'lim yana yetmaydi, yine. Bunda yana birisi bor, yine, lekin bu sovuq suv uchun qo'yilgan. Yine bunda yana pipkasi bor. Bunda yana pipkasi bor. Bu yerda havo beriladi. Shu yerdan havo beriladi. Agar buni bosib ko'rgan vaqtida bunda nipel immuniy narsa chiqmasa, suv chiqsa, demak, значит, ichida ham membrana yorilgan. Nishatib ko'rsa bo'ladi. Yine hamma nelara men kran qo'yganman. Buni ham yechish, buni ham olish ongsat, ishlab turgan jarayonda aytsa bo'ladi shu narsani. Hech narsani. Ечмень, ешkime shikast yetkazmang, hech kimni мозги sini yemang, aytadigan narsa. Bunda yana kran turibdi. Bu kran ilinadi. Bu kran nechun turibdi? Bu kran sistemani ichindagi bosimni biza ilamiz. Shu kranni ildik. Bunda сбросной kran turibdi. Bu yerga chalak qo'yamizmi, баклажка mini qo'yamizdan, buni ilgandan keyin buni ichidagi давление ni tushiramiz. Tushiramiz, ha. Давление ni tushirib bo'lgandan keyin ansatgina, ansat, juda ansat ina bu американка yechiladi. Bunda отвертка orqali buni кронштейн i yechilib turib, buni yechib beri ikkalamizdan buni ichini ochib, almashtirib, bunga давление berib, 1,5 atmosfera давление berib, bu tarazi. Biza 1,5 atmosfera давление bilan suvni nasina beramiz, sistema 1,5 atmosfera beramiz, и buni ichida 1,5. Bu tarazi. Qaysi tomon oshsa, masalan, bu nada oshib boryapti, давление oshgan sayin buni ichine biza 1,5 berib qo'yibmiz. Sovuq holda bular ikkisi deng bo'lib turadi. Bu tarazi, akkumulyator, nov desak ham hamma shu gap bir. Buni ichida oshgan sayin buni ichine beradi. Ya'ni 1,5, 1,5 bunda bor, уже yana 1,5 лишний bo'ladigan bo'lsa, bu do'stimiz bu yerda yozilib turibdi. 11,4 atmosfera ko'taradigan bak bu. 11,4. Ko'rsanib turibdi o'zi. Challi bu yerda oshsam, lekin bizani sistemamizda, bu sistemada suvimiz, давление miz 3,5 atmosferadan oyana bormaydi. Sabab nima uni uchun? Sabab 3,5ga borgandan keyin bizada bunda взрывной klapon bor. Bu безопасность. Novga qo'yiladi bu narsa. 3,5 atmosfer давление paydo bo'lgandan keyin bizani sistemamizda mana bu klapon ishga tushadi. Inshurdan лишний давление ni tashlab boshlaydi. Suv chiqarib boshlaydi. Suv chiqarib. Suv chiqarib boshlaydi. Devor tomonga qaratgan sayin agar bu yerda odam yursa, не дай бог, пар odamni yuzuna urmasligi uchun devorga qaratiladi. Лишний давление ni tashlab oladidan yana iladi bu. Iladi. Iladi. Yana iladi. Ichida klapon bor, moslashgan shu. Ichida klapon bor, 3,5 atmosfer. Shuning uchun 3,5 atmosfera bu chiqmaydi hech qachon. Bizada gidroakkumulyator bor. Shu 3 3ni orasida tutib turadigan gidroakkumulyator bor. Bu narsa shuning uchun страховка uchun qo'yilgan Bu bu. narsa страховка uchun. Agar bu ishlamay qolsa, bir narsa yorilsa, yorilsa. Ichida havo yo'qolsa, ina men ko'rsatdim-ku, ina shu narsani har masalan 2 yilda, 3 yilda bir marta servisni обслуживание kelib, servisdan chaqirtirib, telefon urib, odam kelib, masalan, men qishga tayyorgarlik ko'rajakman degan vaqtda chaqirtirib, u odam kelib turib, shu ishlarni aytishi kerak обязательно. Filtrlarni tozalashi kerak, buni давление sini tekshirishi kerak, sirkulyatsiya nasoslarni, крыльчатка larni tekshirishi kerak, ishlatyapmi yo'qmi, datchiklarni ko'rishi kerak. Masalan, xullas bir kunlik подготовка, чтобы qishim bilan hech kimga telefon urmang, mani bu narsam buzilib turibdi, bu narsani tuzatib ber degan gap bo'lmasligi uchun u odam kelib turib bir qator tekshirib, чтобы siz qishni bemalol, без проблем, как ishlatilgan bo'lsa shunday deb ishni tutish, masalan, смазка aytadigan yerlar bor, bir yerlarni tozalab qo'yadigan yerlar bor, shunday narsalar bo'lmasligi uchun o'zingiz ham aytib bilasiz uni. Просто vaqtingiz bo'ladimi, vaqtingiz bo'lmaymi, lekin o'zingiz ham aytib bilasiz. Bu yerda hamma narsa o'zingiz aytib biladigan aytilgandan bu yerda. Oddiy va tushunarli qilingan. Oddiy, tushunarli aytib aytilgan. Keyin buni ham tushuntirib o'ting, ana shu nima edi bu? Bu Воздух chiqaradigan narsa. Воздух chiqaradigan. Masalan, suvni to'kdik, suv yo'q. Suvni to'kdik, butun sistemada suv yo'q. Suv yo'q yerda nima paydo bo'ladi? Bo'shliq. Bo'shliq. Bo'shliq nima? Havo. Havo. Biza bu yoqdan suv berib boshlaymiz. Havo bir yerdan chiqishi kerak. Aranda котёл ni o'zida bor havo chiqadigan rabakal. Котёл ni o'zida, ichida. U kotelni ichida o'zini u. Kotelni o'zini aynan. Kotelga to'ldirdik, getdi, suvni o'zi chiqaradi. Yuqorida ikkinchi etajda batareyalar bor. Radiatorlar bor. Ularning ichidan ham osongina suv chiqadi. Buni kapalak bilan, bunda kapalak yotibdi. Olib qo'ying, yo'qotma. Shu kapalak bilan radiatorlardan suv chiqadi. Havo. Теплый pollardan тоже o'zini kollektorida bor. Lekin ena shu qismida где-то bir yerlarda havo qoladi. Endi shu лишний havoni shu do'stimiz chiqaradi. Undan qo'rqmoq kerakmidi? Har safar bu pisildab turadi. Даже qishni полный butun na qishni mobaynida pisildatib havo chiqaradigan xususiyati bor buni. Masalan, pis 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 deb chiqaraveradi bu. Havo bo'ladi постоянный nada sistemada. Shu havo suv qizgan sayin kislorod paydo bo'ladi nani ichida, no sistemada. Endi shu nani chiqaradi bu. Havo. Havoni, лишний воздух ni. Воздух ni chiqaradigan narsa bu. Mana. Bu manometr. Manometr havo. Bu manometr sistemani ichindagi давление ni Давление ko'rsatadi. O'lchatadi ekan. Suv bu Bunda ham termometr, ham manometr. Manometr ha. Bu yerda kotol girizgan suvni давления si kotolni o'zida bor. Temperatura netadigan bundayni. Kotolni o'zida bilamiz. Podvalga tushsak, biza podvalda bizani потребитель lar bizani oladigan suvni oladiganlarda necha gradusni biza bu yerda ko'ramiz. Bu gradus, bu manometr. Bu Gradus. Termometr, u manometr. Два в одном. Arzon tushadidan, masalan, ikki narsa bir nada bo'lsa arzon. Agar har qaysini отдельно отдельно oladigan bo'lsak, har qaysi shu bir nadani puli turadi. Yana hozir qishki ne bo'yicha tushuntirib o'tdingiz hamma narsani. Endi savollar bor, qarang. Man уже yoz keldi. Yoz keldi. 6 oy man foydalandim man bu aytgan sxema bo'yicha, graduslar bo'yicha, termometrlarni ko'rib, shu funksiya bo'yicha biza bajardik, foydalandik, iste'mol qildik. Endi qarang, yoz keldi, yozda man bu nedan foydalanacakman? Yoz Bu yozda keldi. issiq so'ymaymiz-ku baribir. Sovuq so'yinib bo'lmaydi baribir. Yig'imjatib yurishimiz. Yoz geldi. Yoz kelgan vaqtda buni funksiyalari Bu ilinadi. Do'stlarimiz hammasi rozetkada qilib turgan bo'ladi. To'g'rimi? Ha. Xohlasangizlar rozetkadan ko'paraman. Xohlasangizlar yana Ha, shuni nolga tushirsa bo'ladi. Nolga tushirib qo'yinglar, hammasini nolga tushirib qo'yinglar. Faqat buni o'zini gradusini qo'yinglarda. Nolga tushirib qo'ysangizlar ham уже buyana suv batareyalari, теплый pollarga suv bormaydi. Aylanmaydi, To'g'ri. Sirkulyatsiya bo'lmaydi. Dim qattiq, dim ishonchli nima bo'ladi? Hamma kraniklarni ilinglar, faqat только ina bu ochiq qolsin. Ha, naniki. Ina shu. Boiler uchun berilgan. Котёл sutkada bir marta ishlaydi. Котёл sutkada bir marta yoki ikki marta. Endi necha yuvindingizlar, balkim to'y berdingizlarmi? 160 litr suv ketdi yozda. Котёл bir marta ishlab beradi. Котёл ga задача qo'yilgan. Masalan, котёл 80 netadi. Bizani do'stimiz bu yerda 50 mi 60 ta turgan bo'ladi. Qizdiradi buni. Котёл bu yerni qizdirib oldi, 80 котёл damini olib yotdi. Bu do'stimiz ham bu yerni qizdirib oldida damini olib yotdi. Damini, Всё. Ha. Qachonki sizlar bu yerdan issiq suvni olib bo'lib, bu yoqdan issiq suv bu yoqqa kelib turib, sovuq suv kelgandan keyin, bu yer datchik tushgandan keyin bu do'stimiz ishga tushadi. Aylantirib boshlaydi, котёл dan olib yana aylantirib boshlaydi. Котёл sezadi, что ha, issiq suv tamom bo'ldi deydida, 2 kundami, bir kundami bir marta piqatib yonadidan 80 qizdiradi. Bu do'stimiz yana olib turib bu yoqni qizdirib beradi. Ну, где-то bir примерно necha, где-то bir 10-15 minutning ichida qizdirib tashlaydi buni котёл. Agar faqat to'kin buni qizdiraman desa. Ish qilib, deyarli uncha yozda ishlaganda ham котёл расход ko'p bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Bu Какой-то мизерный aytadi elektr energiya. 150 litrlik elektro emoni aristonlar tokni shuni yeb qo'yadi. Bu unchalik расход etmaydi. Тем более bu do'stimiz ham o'chadi. Bu 45 vattlik narsa bu yani. O'zi 45 220 voltda ishlaydi, 45 vattlik narsa. 45 vattdan orani ko'p yemaydi bu. Ozginagina ishlaydi, всё. Man yana savol berib siz aytdingizku, buni nolga tushirsangiz ham. O'chadi dedingiz. Xohlasangiz hamma kran ilib qo'ysak ham bo'ladi bizga. Faqat yazda qoladi ekan. Boiler ochiq turadi. Endi xohlasak rozetkadan ko'parsak ham bo'ladi. Ko'parganimiz menimcha yaxshiroq. Sababi tok kuchli kelishi mumkin. Shunda ebeda kuyishi mumkin nasozlar. Yana tok o'tmaydi biza, chunki ajratib qo'yibmiz buni, lo'la qo'yibmiz. Endi на всякий случай. На всякий случай. Yo'q, endi men aytchagi ebedan suv keladi, boshqa yonish xavfi bo'lishi mumkin. Har xil narsa bo'lishi mumkin, tabiiy ofat, boshqa. Ko'parib qo'yib, faqat tokayni bir dona sirkulyatsion nasos и resirkulyatsiya ishlab tursa bo'ldi. Resirkulyatsiyani ham uni nima qo'ysa bo'ladi? Умный rozetka bor, taymerli. То есть uni tuzsa bo'ladi, taymerini tuzsa bo'ladi. Birinchi kun soat 8:00 da o'zini soati bor taymerda. Qistirib умный rozetka. Birinchi kun soat 8:00 yoki 6:00 da rozetka ishga tushadi. Rozetka ishga tushdi degani tok keldi. Resirkulyatsion nasosni aylantirib boshladi. Keyin o'chirish mobayini 6:30 da masalan yonadi. 6:35 da o'chadi. Birinchi kun 6:35 da o'chadi. Всё, o'chadi degani rozetka ishlamaydi. Rozetka ishlamaydi degani resirkulyatsiya ishlamaydi. Всё. 5 minut yetadi bunga. Men shuni ichidan suvni olib turib aylanib 5 minutni ichida где-то bir 10-15 круг urgan bo'ladi bu. Круговой. Neden? Ama dedilar. Sistemadan. Sistemadan. Ya'ni truba ichida sovuq bo'lib turgan suvni italab beradi-da, o'rnidan issiq suvni kirgizib beradi. Yetadi. 6:30 da uyqudan turib, banyaga borib turib, qo'lni yuvib, issiqqina suv. Shu vaqtdan bu damini yangi rozetka ekonom etadi. Shu vaqtdan. U rozetkani necha ishlaydi deysizlar? U rozetkani ichida birinchi marta uni ishlattirishdan oldin где-то bir 15 minutdan zaryad etib olasiz. Rozetka qilib. Всё, uni batareykasi yo'q, uni какой-то bir mikrosxemasi bor, ya'ni тоже akkumulyatordan nani netib oladi. Like birinchi o'chib число bilan kun, son, soatni to'g'irlab berish kerak, qo'yib berish kerak. O'zimiz ham moslab bundan. Chunki o'zingizni soatingiz bilan buni to'g'irlab qo'yib turib, и ketdi. Birinchi kun Ketdi. 6:30 da yonsin. Birinchi kun 6:35 da o'chsin. Birinchi kun qachon kelasizlar? Uyda hech kim yo'q bo'ladi, ishlab ishlatadi bu. Где-то примерно soat обед da 1 da kelasizlar. Birda kelamiz. 12:35 da yonsin, 12:45 da o'chsin. Birinchi kun u. Birinchi kun. O. Kechda ham shu, masalan. Endi shu 20 dana programmasi bor yangında. Shuni tuzib bir hafta tuzsa bo'ladi. И rozetka. Haftani ichida uzoqi bilan, ko'pi bilan bir haftani ichida 1 soat ishlagan bo'ladi yani. Hajmni inglasa. 1 soat 35 vattda ishlaydigan narsa 35 vatt 1 soat haftada ishlasa novi yeydi bu. Ishlamaydi. Mezin. Novi yeydi bu. Men o'ylaymanki, bular yangi uyda rozetka taqilib turgan, lekin ishlamay turgan televizor ko'proq yeydi, men shunday deb o'ylayman. Televizor rozetka taqilib tursam yeydi ekan. To'g'rimi? To'g'ri. Endi shu rozetkani men tavsiya etaman, shuni olib qo'yish kerak. Xudo xohlasa. Hali montaj ishlari oxirina yetmagan, qilingan bu yerda. Montajini qilib, ko'rib, taxlab hamma funksiyasini bajaraveramiz. Keyin qarang. Siz aytgan hammasini обзор etib berdingiz, tushuntirib berdingiz. Shu bo'yicha tartib bo'yicha ishlansa, bundan foydalansa, buni masalan necha yil mobaynida Xudo xohlasa bu servisni chaqirtirmay yoki bir nima deydi, kafolatlangan holda garantiya bilan foydalansa bo'ladi. Bu narsa birinchi sizda emas, bu narsani men уже bilmayman, son sanoqsiz qo'yganimni dim ko'p odamlarga qo'yganman, o'rnatganman, ishlab turibdi. Hali bir narsasi buzildi yoki bir suv kelmay qoldi, hali uning ne bo'lgani yo'q, chaqirmadi. Shu men o'ylaymanki, ina men железный aytib bilaman, ina 3 yildan o'tdi. 3 yildan o'tdi. Biz sistemani qo'yib boshlaganimga odamlar 3 yildan o'tdi, hali bormadim. Men o'ylayman, men endi. Aytganman shu odamlarga, klientlarga, 3 yilda bir marta meni chaqirtirasizlarmi yoki servisni chaqirtirasizlarmi, kelib turib yuvib, tozalab, netib, yana o'zini nasini. Hali bugungi kundan hali telefon urmadilar hech kim. Yo yodimdan chiqqanmi, yo uning problema yo'q o'xshaydi, man shunday deb o'ylayman. Yo'q, 3 yil, по-моему, oz aytdim man. Karantindan oldin 5 yil. 5 qo'yib yil. berganlarim ham bor. Karantindan oldin qo'yib berganlarim ham bor. Bunday нержавейка qildi, lekin точный shu, точный, просто yil sayin nalar o'zgarib turibdida. Masalan, u нержавейка edi, bu уже yana yaxshilab qarang, nov qaysi metalldan bo'lgan, порошковый краска. Cho'gimlimi, cho'yinlimi? Cho'yinning narsa yo'q, metal bu, lekin bunga kukmoradan qozonlarni покрытия si urilgan. O'zlaringiz bilasizlar, kukmoradan qozon shunday gazda nada turadi, nima deydilar uni, gradusda. Lekin yopishmaydi ovqat. Yopishmaydi. Endi tasavvur etinglar, buni ichida unday gradus yo'q-ku, gazda, ochiq olovda deng, bunda suv. Endi tasavvur etinglar, necha yila bu narsamiz xizmat etib beradi. Endi Foydalansa bo'ladi. Foydalansa bo'ladi necha yil. No, avvalambor. Endi tasavvur etinglar, shu har yil bir новый narsalar kelib turibdi-da. Biza shuni izidan успеть etib, bundan o'rganib, bundan o'qib, bundan ko'rib, bunga qo'yib berib, bunikini nada eksperiment, endi eksperiment degan bilan eksperiment emas. Man bir klientlarni narsada eksperiment etib turgan nam yo'q, odatim yo'q. Просто yaxshi narsani qo'yib turib, нержавейка ni qo'ydik, haligi chaqirgan. Bu balkim bu bundan ham ko'p natardan, nima deydilar? Bu уже birinchi emas. Umri uzoq bo'ladi, ko'p foydalansa bo'ladi, ko'proq vaqt. Ava, masalan, meni Muddati uzoqroq bo'ladi. Просто yana mani просто yana kallama keldi, просто yodimga bor, yodimdan chiqib turadi. Endi yana yodimga keldi. Endi hamma yerga borib biladi, то есть men birovni uyini aytib bilmayman. Ina Abdullahni uyina bor, Eshmatni uyina bor, ana shuni kuzatib qo'yibman, kimsan deydi. Ochiq yer bor. Ochiq deganim доступный, общественный место bor. U Yevromed. Uch этажli здание, Yevromed. Yevromed, aha. Shuni podvalida turibdi bu narsa. Qo'yganimiz karantin davrida remont etilmadi, karantin davrida ishlaverdik. Ya'ni nechun aytganim, biza hammamiz maska kiyib yurdik. Maska shu Urganchda maska qo'yib berganim yana necha yil bo'ldi, shu narsa turibdi. Yana ko'rsa bo'ladi. Gap yo'q. Zo'r. Borgan emasman hali. Borgan emasman. Bu sistemani Lekin ina shu narsada mani vizitkam yopishib turibdi bu yerda. Mani наклейка m. Borgan emasman hali. Demak, значит, muammo yo'q. Yo'q. Muammo yo'q. Bu sistema to'g'ri talqin qilib, to'g'ri o'ylab topilgan bu. Ava, bu Foydalanishimiz uchun. Buni ichida, bu sistemani ichida o'zimni kashfiyotim ham bor и плюс yana o'rgangan o'quv O'quv jarayonida. O'quv jarayonlarida bilim olib turib, bilimli o'quv jarayonini vajlar ham bor uni ichida и плюс o'zimni kashf qilgan narsalarim ham bor bu yerda. Не только bilim, ya'ni o'quv nerdan olib, masalan, ustalar ko'p, bizada ko'p seminarlar bo'ladi, bir birlarimiz bilan nima deydi, maslahatlarimiz bo'ladi, bir birimizni ishimizni ko'ramiz, birov bir narsa ma'qul ko'ramiz, birov bir narsa tavsiya etamiz. Shu narsani ichidan tug'ilgan vajdan bu. Bu просто bir nadan olingan narsa emas, yillar mobaynida. Yillar mobaynida. Biza o'zimizni yillar mobaynida nima deydilar uni, qidirib, izlanib, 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 shuni shu jarayonlarni, shu narsalarni odamlarga o'rnatib, tavsiya etib qo'yib, bu o'tgan, ko'rilgan, nadan, sinovdan o'tgan, aha, ina mahsulot. Mahsulot. Bu просто narsa emas, sinovdan o'tgan mahsulot. Ina man aytgan gaplarim hammasini любой emas, shu sistemani tushunadigan odamdan so'ragandan keyin man aytgan gaplarni u odam ham shu gapni aytib takrorlaydi. Ha, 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 ha. Man aldab turibmanmi yoki bir narsalarni o'zimni ustimdan bir narsalarni netib bir придумать etib turgan emasmi? Любой emas. Любой emas. Man просто yodimda bor, yana keldim bu yerda bilan ay suv girgan bu yerda suv o'tgan. Инженер usta emas. Biladon, tushunadon usta. Biladon. 80 ming so'mlik uch bilan kelib turib urib ketadigan usta emas. Tushuntirib bildim. Tushundim, tushundim. Biladon usta. То есть уже bu narsalarni ko'rgan, aytgan usta shu ko'rib turib ham aytib biladi, что ha, не только o'zi uchun aytgan deb aytadi. Hatto даже boshqa keladigan usta ham osongina Tushunib olishi mumkin. Tushunib yechib Yechib, yechib usta bo'lsa yechib u uchun ham masalan bir yere imdatib qonqayib bir yere girolmay suv bo'lmay degan narsa yo'qda. Mandan ketib mandan yetincha undan borincha degan emas, konkret tam bu yerda konkret aytilgan, любой yerga borib bo'ladi, любой yerni o'tsa bo'ladi hamma narsa. Bunday yo'q bu yerda, любой ni beklab, ochib, tozalab, yechira oryan tarafa shikast yetkazmay, na кухня, na zal, hamma yer masalan remont etib, только inshordan boshqariladi, только inshordan boshqariladi. Endi kollektorlarni ham ko'rsatamiz. Uni yana bosaymi? Бля, время, блядь,